Assalomu alaykum, hurmatli internet muxlislari. Shu kungacha men sizlarga yaxshi kitoblar to'g'risida gapirib berishga harakat qildim. Lekin bugun bir bahsli asar to'g'risida o'z fikr mulohazalarimni bildirmoqchiman. Bu kitobni muallifi deb atalgan shaxs Marsel Burion, fransuz jurnalisti, juda olijanob odam va Amir Temurga bag'ishlab 62 varoqlik asar yaratgan. Endi uni asar yaxshi bo'lgani uchun ayrim g'arazli odamlar bu asarni fors tiliga tarjima qilib, unga o'zlari xohlagan narsalarni qo'shdi. Bu kitob tasodifan rus tilida chop qilinib qoldi. Endi bu kitobni O'zbekistonda ham chop qilib, targ'ib tashviq qiluvchilar juda ham ko'payib ketdi. Bu kitobdan ko'ra akademik Boruvay Ahmedovni Amir Temur degan romanini agar biz ko'paytirib xalqimizga taqdim qilsak yaxshi bo'lardi. Chunki kitobga so'z boshi yozganlarni yozishicha shuni alohida ta'kidlash joizki, mazkur asarni ilmiy adabiyotlar ro'yxatiga tirkashni tavsiya etmaymiz. Ha, bu kitobni ilmiy adabiyotlar ro'yxatiga tirkashni tavsiya etmasanglar, buni ichida Amir Temurga aloqasi yo'q, unga tuhmat ma'lumotlar bo'lsa, nega buni tavsiya qilasizlar? Hamda bu kitobni targ'ib tashviq qiluvchilar ko'p. Nega? Biz buni tushuna olmadik. Amir Temur to'g'risida akademik Boruvay Ahmedov yozgan, boshqa yozuvchilarimiz yozgan. Bu Marsel Burionga ham rahmat. Bu Marsel Burionni asari to'g'risida akademik Akmal Saidovni yaxshi fikrlari bor. Lekin hozirgi paytda men kim sohibqiron Jahongir Temur degan sarlavha ostida chiqqan kitobni o'zi tahrirchilar bu tarixiy asar emas debdi. Demak, bu bunday asarlarni o'qishdan ehtiyot bo'lgan ma'qul deb o'ylayman. Va e'tiborlaringiz uchun rahmat.